Assalomu alaykum. Biznesmen kutubxonasi va onlayn trening kanalining a'zolari. Men ismim Ison Tohirjon. Biznesmen kutubxonasi va Telegramda bo'layotgan yashirinning ochilishi onlayn kursining asoschisi va admini bo'laman. Bugungi darsimiz ko'pchiligining talabiga binoan kecha-kechqurun mana uxlashdan oldin kanalda qo'ydim. Ertaga qaysi mavzu bo'lishini xohlaysizlar dedim. Kimdir asabiylikni, ya'ni tushkunlik holatdan chiqish yoki yana kimdir shu farzand tarbiyasi haqida, yana kimdir hasad haqida, do'st xiyonat qilsa nima qilish haqida, xullas juda ham ko'p iltimoslar tushdi. Shularda endi bugun Alloh qodir qilganicha o'sha asabiylik haqida, hasad haqida gapirib bermoqchiman qo'limdan kelgancha. Asabiylik o'zi nima? Biron narsadan tushkunlik, depressiya va hokazo ketaveradi. Asabiy bu depressiya, stress, skleroz va hokazo ketib qolaveradi. Ya'ni bularning hammasini tag tugini surishtirib chiqadigan bo'lsak, insonni noroziligi. Noroziligi, ya'ni ana shu bo'lgan ishdan rozi bo'lmasligi. Endi undan misol uchun qanday qilib chiqish mumkin deydi. Undan chiqishni bitta yo'li mana kechqurun videoni qo'ydim, shu Allohga tavakkal qilish. Boshqa yo'li yo'q bunda. Misol uchun mo'min kishi birinchi o'rinda misol uchun musulmon odam o'sha boshiga og'ir kulfat tushgan taqdirda ham bundan battari bo'lishi ham mumkin edi deb turib o'ylaydi-da. Mana kimdir aytayapti, mana bolalarimni ham hali qattiq tegib qo'yaman. Nimaga? Sabab nimaga? Ya'ni norozilik. Ya'ni bu yerda bitta qalbda shukronalik bilan noshukurlik bo'lishi mumkin emas. Albatta bir-birini qisib chiqaradi yoki mana misol uchun shukronalik bor qalbda noshukurlik bo'lmaydi. Noshukurlik bor qalbda shukronalik bo'lmaydi. Aytaylik, o'sha mana bittasi bolalaringizga qattiq tegib qo'y. Misol siz uxlayapsiz. Uxlayotgan paytda ikkita o'g'liz, bitta kichkina o'g'liz yig'lab keldi. Meni akam ur deb yig'lab keldi. Keyin endi sizdan misol uchun haqiqatni talab qilib, misol uchun haqqini olib berishingizni so'rab turib, yig'lab keldi bitta o'g'liz. Ikkinchisini chaqirib turib, siz nima qilasiz? Siz birini emas, ikkovini ham urasiz. Nimaga? Chunki misol uchun kichkina o'g'lingiz, misol uchun akasi urgani uchun, nohaqlik qilgani uchun sizdan haqqimni olib beramikin deb turib keldi. Lekin siz ikkala o'g'lingizni ham, ikkala farzandingizni ham jazolashingiz mumkin. Sabab bu yerda nima? Hech bir o'zingizlar o'ylab ko'rganmisizlar? Bitta odam yig'lab kelyapti. Ayb qilganini ham jazolanyapti. Bu yerda jabr ko'rgan odam yana jazolanadi. Ya'ni bu yerda sizni ularga bilmasdan, o'zingiz bilmagan holda zulm ko'rsatish, ya'ni ular sizni shunchaki bezovta qilganiga jazolashga urinasiz. Ya'ni misol uchun uxlasa, "Ey, senlar uxlatmaysanlar ekanda" deb turib, ikkalasini ham jazolaysiz. O'zingizni yaxshilab e'tibor berib ko'ring. Ya'ni bu yerda bundan chiqish yo'li bitta, faqat mana shu Allohga shukronalik keltirish. Misol uchun darsimiz o'zi asosi ham shu. Nimaga odamlar bir pastda ash tushkunlik holatdan chiqyapman, boshqa deydi. U misol uchun Allohga shukr hamma keltiradi. Lekin qanday keltiradi? Nima deb keltirsa, qanday usullarni qo'llab keltirsa mana shu vaziyatdan tezroq chiqadi. Buni endi sirli texnikalari treningni o'zida beriladi. Men yani qisqacha aytib ketyapman. Ya'ni misol uchun siz bitta ishdan norozi bo'ldingizmi? O'shani Allohdanligiga bilishingiz kerak. Ha, bu bekorga bo'lmaydi. Bu nima deydi? Hech qachon bekordan bekor bo'lmaydi. Qanaqadir bir sinov bo'lishi mumkin. Misol uchun aytadi,
bizni boshimizga qanday kun tushmasin, biz o'zimizni foydamizga bo'lar ekanda, foydamizga bo'lar ekan. Misol uchun o'sha kimdir boshiga juda ham qiyinchiliklar, kunlar tushadi. Shu kanalimiz ichida ham bo'lsa kerak shunaqa odamlar. Shu mana shu qiyinchilik kunlarni alamidan kallasini ishlatib, nimadir bir yaxshi ish qilib, nimanidir bir kashfiyot qilib ko'tarilib ketadi haligi odam. Qarang, agar boshiga qiyinchilik kun tushmaganda o'sha odam shunaqa qilmasligi mumkinmidi? O'zimni hayotimdan gapirsam ham shu. Men to'g'risi birovni qo'lida ishlab juda beziganman. Birovni qo'lida ishlab bitta maqsadim bor edi meni, faqat bitta. O'zim bilmagan holda shuni sekat qilib yurardim ekan. Nima bo'lsa bo'lsin birovni qo'lida ishlamayman, bo'ldi. Qozog'iston bormi, Rossiya bormi, O'zbekistonni bormi, hech kim qo'lida birovni qo'liga qarashli bo'lmasam bo'ldi. Qayerdan bo'lsa ham o'zim uchun o'zim pul topsam, xohlagan paytim ishlasam, xohlagan paytim dam olsam. Shu maqsad bo'lgan, chunki men bezib ketganman birovni qo'lida ishlayverib. Ya'ni bu holatni o'zi misol uchun oldingi o'sha paytimga qarab misol uchun baho bersam, xo'p, dunyo menga yoki mana Alloh menga nohaqlik qilayotgan tuyulardi. Ishlar qachongacha buni ishlash mumkin deb uje o'sha nolishingiz mumkin. Nolishingiz mumkin. Lekin ana shu yomon kun ham o'zimizni foydamizga ekan. Misol uchun meni boshimga shunaqa og'ir kunlar tushmaganda, shunaqa birovlarni qo'lida shu asabim buzguncha ishlamaganimda, может bunaqa izlanmasligim mumkin edi. Izlanib, bunaqa ishlarni qilib bu darajaga yetishim mumkin emas. Lekin mana shu meni boshimga tushgan og'ir kunlar o'zimni foydamga ekan. Buni keyinchalik tushunmayapman. Endi bu yerda nima endi? Allohning hikmati. Ya'ni bu yerda tushkunlikni chiqishni, ya'ni shu-da endi, boshqa anaqasi yo'q. Boshingizga nima kun tushmasin, shukronani keltirasiz. U sizga albatta shukronani keltirgan hisobiga undan yaxshisini beradi. Hech qachon hayot bir xil bo'lmaydi. Albatta yomg'irdan keyin yomg'ir tinadi. Quyosh botgandan keyin oy chiqadi, undan keyin kun chiqadi va hokazo doim hayot almashinadi. Kunlar bir xil bo'lmaydi. Lekin mana shuni hammasiga, misol uchun Allohning bergan kuniga biz o'zimiz rozi bo'ladigan bo'lsak, qalbimiz xotirjam bo'ladi. Mana misol uchun kimdir aytadi, "Xo'p, bugun men deydi hozir mana bittasi yozyapti, meni kimdir yomonlaganini eshitib qolsam 3 kun g'azablanib yuraman. 3 kun. O'zi men ham bildimda inson zotini rozi qilish bu amri mahol deydi. Roz haqiqatdan ekan. Misol uchun shuncha har kuni qo'limdan kelgancha trening qilib beryapman. Kimlardir xursand yozyapti, lekin kimlardir sen o'zingni ko'rsatish uchun xo'ja ko'rsang gapirib beryapsan deganlar ham bo'lyapti. Lekin ilmni misol uchun Alloh uchun tarqatgan inson birovni maqtashiga ham boshqasiga ham qaramaydi degan gapni eslab turib men to'xtatmay qilyapman. Bo'lmasa men ko'lim sovib ketgan bo'lardi. Ya'ni doim o'sha mevali daraxtga tosh otilar ekan. Shuni esdan chiqarmanglar, mana orqasidan gap eshitayotganlar, o'zining orqasidan voy sizni palonchi mana deganlar, qo'yavering, mayli, gapirib qolaversin. Ular sizni orqangizda, sizdan orqada qolib ketgani uchun gapiryapti. O'sha sizdan orqada insonlar, siz qilgan ishni qila olmaydigan insonlar sizni faqat g'iybatlab, boshqa qilib ko'ra olmasdan yuraveradi. Muso alayhissalom mana shunga bitta isbot. Muso alayhissalom endi shu Bani Isroilni payg'ambari bo'lgan qavmni oldi ketyapsa, uje odamlar nima deydi? Sekin-sekin g'iybat qilishni boshlaganda Muso jak takabburda kerilib qavmni oldi ketishini nima qarayman deb ana qilsa, endi Muso alayhissalom bu tekstini ana qilib eshitib, endi hijolat olib turib, endi shu o'sha tog'dan o'rtasiga o'tib olgan. O'rtasiga o'tib olgandan keyin yana odamlar
Muso ja qanaqada shu jonni o'rtada ham yuradimi, qavmni boshchisi bo'lgandan keyin o'rtaga kirib oladimi jonni odamlarni qatoriga deya. Keyin Muso alayhissalom, bu odamlar o'rtaga kirsam gapiryapti deb turib, yaxshi bo'lmasam qavmni orqaga o'tib olsam yaxshi ekan deb turib, qavmni orqasiga o'tib olsa Muso ja juda ham ayyorda, biron bir xavf kelib qolsa bir birinchi men emas, shu qavmni halokatga uchratay deb turib o'zi orqaga o'tib oldi deganda Muso alayhissalom. Endi biladiganlar bo'lsa, Alloh bilan to'g'ridan to'g'ri gaplashganda umuman Jabroil alayhissalom o'rtada hech qanday anaqa qilmagan, aloqa qilmagan, vositachi bo'lmagan. Yo Alloh dedim, bu dedi, men qavmni o'rtasiga o'tsam ham, oldiga o'tsam ham, orqasiga o'tsam ham gapiraversa, bu odamlarni men rozi qilish uchun nima qilay desa, Alloh taolo aytibdi, Muso debdi, siz debdi, oddiy bir bandasiz debdi, men debdi, buyuk olamni hamma mana shu dunyoni yaratgan Robbil alamin bo'lsam ham, meni o'sha nima deydi, bolasi bor deydi, meni budda deydi, boshqa deydi, ko'p deydi, mana shu narsalarga men chidab kelyapmanu debdi, parvo qilmang deyapti. Ana buddizm, xullas boshqa dinlar, shu oddiy bir haykalni qo'lida bunday alina qilib turib ayva qilib ko'tarib turgan haykalni xudo deb sig'inadi, bor narsani shundan so'raydi. Misol uchun xudoyim agar g'azab qilib, mana aytasizku qo'shnim meni misol uchun yomonlab bo'lsa g'azab qilib 3 kun, Alloh taolo misol uchun agar sekund g'azab qiladigan bo'lsa o'sha davlat pavlat bilan yo'q qilib yuboradiyu. Misol uchun shunaqa qilmayapman, parvo qilmang ularga degan ekan, parvo qilmanglar, parvo qilmanglar, men oson shunaqa men bilan o'sha kavlashgan, meni shu sekin sekin yomonlashni boshlagan odam sekin bittada cho'rnik qilib qutuldim, chunki asabingiz buzilar ekan, to'g'risi buzilar ekan, lekin ilojini boricha parvo qilmang. Sizni maqsadingiz kimlargadir yaxshi ko'rinish bo'lmasin, kimlardir va palonchi mana qildi degan gapni eshitish bo'lmasin. Alloh uchun qiling, Alloh o'zi beraveradi sizga. Unaqalarni gapiga parvo qilsangiz, siz o'sha odam uchun qiling, va o'sha haligi ha bo'ldi, o'sha haqiqiy muflis odam deydi, muflis emas, muflis bitta amalni faqat o'sha odamlar qiladi, odamlar gapirish uchun qiladi, odam voh falonchi mana qilib ehson qilibdi, yo falon joyga mana qilib beribdi, yordam qilibdi, yo mana qilib ishlarni qilib yuboribdi, va desin deb qiladi. Agar shu ishni qilsa, agar shu o'zi kutgan narsani olmasa mana shu odamlardan, shu ishni qilmay qo'yadi deyapti. Una bo'lmanglar, birovga e'tibor berib boshlanib qilib anaqa qilmanglar. Maqsadinglar, maqsadinglar insonlarga yordam berish, insonlarni hojatini chiqarish, og'irini yengil qilish bo'ladigan bo'lsa, xudoyimni o'zi yordam beradi hammagada, hammaga. Biz mana shu shiorni ushlasak, insonlarni ehtiyojini qondirish ham aqlan ham ma'naviy jismoniy tomonlama, misol uchun shularni biz o'ylab yashasak, biz ham boy, ham yetuk, ham aqlan, ham ruhan har tomonlama ma'naviy buyuk bir kuchga aylanamiz. Mana shu davlat kuchli bo'lish uchun o'sha uni aholisi ko'p bo'lishi shart emas, ilmi kuchli bo'lsa bo'ldi, shuning uchun o'qi o'qi deyapti. Mana misol uchun mana prezidentimiz ham o'sha kitoblarni zo'r 5-6 kitoblarni yodlab olgan odamga mashina beryapti. Nimaga, mashinaga qiziqib o'qiydimikin kimdir deb. Ilm insonni ilm ko'taradi. O'sha unaqa matematikada shunaqa amallar bor, shunaqa misollar bor. Masalan, mana matematiklar biladi, o'sha bitta formulaga libboy narsani solmasa chiqmaydida. Libboy savolni bitta formulaga tushirmasa chiqmaydi, javobi chiqmaydi. Ana shu formulani o'sha biz o'zimiz bobolarimiz bo'lganda insonlarga yordam berish, ularni ham misol uchun gapiradiganlar bo'lgandir, orqasidan nima deydi, o'sha ta'qib qilib, yomon ko'rib, g'iybatlab, shunaqalar insonlar bo'lgan, u oldindan bo'lgan, buni buyog'i ham bo'lib qoladi. Hayot o'zi shunisi bilan qiziq, hayot o'zi shunisi bilan sinovli. Shuning uchun stressga tushmaslik uchun
Bularga e'tibor qilmang, parvo qilmang. Ming asabingiz o'ynasa ham, unchalik shuni deb, deb qayta-qayta o'ylaversiz, o'ylaversiz, shu narsani o'zingiz bilmasdan tortib olasiz. Hasadam xuddi shunaqa narsa, hasad. Hasadam juda yomon narsa. Birovni bor, o'sha odamni misol uchun mehnati bilan bo'yatib, o'sha qilib, oh, nima qilyaptikini, qana bo'lyaptikini, nima bu boyib ketyapti, biz boyolmayapmiz. Shu savolni berib turib o'ylanish boshqa. Misol uchun, haqiqatdan falonchi shunday qilib boyayapti. Men ham qanday qilib boyisam bo'larkan? Qanday qilib men ham milliarder bo'lsam bo'larkan degan savolni boshqa. O'ziga berish boshqa bunaqa savol, lekin o'sha birovni borini ko'rolmaslik bu juda yomon hislat. Ana shu ko'rolmaydi, ko'rolmaydi, ana shu ko'rolmagan odam baribir o'sha narsaga ega bo'lmaydi baribir. Birinchi odam men hasad qilib, mana u narsaga erishdim. Degan emas. Misol uchun hasad qilishni ham o'zini ashu bir biriga aralashtirmaslik kerakda. Misol bunday o'ylanib fikrlab, to'xta falonchi mancha pul topyapti, nima qilyapti, men ham shunaqa qilsam bo'ladimi debdi, o'ylanish izlanish boshqa. Lekin birovdagi ne'matni ko'rolmaslik, o'sha odami bilan birga qo'shib ko'rolmaslik bu juda yomon hislat. Hasad qilgan insonga xuddi xudoyim birovga berayotgan ne'matiga Allohga norozilik bildirgan bo'ladi-da. Shuning uchun maqsadni oliy qo'yaylik hammamiz. Hammamiz bitta jamlanaylik. Mana shu onlayn trening ishtirok etayotgan har bir odam katta-katta maqsadlarni qo'yinglar. Menman degan zo'r-zo'r mashinalarni olib faqat bu narsa hammasi topiladi. Hammasi topiladi. Sizga kelayotgan milliardlab pul, millionlab pullar faqat boshqa insonlar tomonidan keladi. Hech qachon osmondan tushib qolmaydi. Shuning uchun qachon kim bo'lsa ham insonlarning ehtiyojini qondirishni, insonlarni hayotiga yengilliklarni olib kelishni o'ylab anaqladigan bo'lsa, juda har tomonlama yetuk bo'ladi. Apple kompaniyasi bir anaqada bir sekund deganmi 1,5-2,000 dollar tushadi Apple kompaniyasi o'ziga. Ana. Bir sekund mana bir deguncha. Ya'ni bu yerda mana shu o'sha insonlarning ehtiyojini to'laqonli qondiradigan qilib telefon, kompyuter hamyon ishlab chiqib qo'yganda shuning uchun kelyapti, bo'lmasam kelmardi. Xuddi shunday biz ham kashfiyotchi izlanuvchi xo'p, birovga hasad qilmaydigan, faqat harakat qiladigan, lekin aytib qo'y, u orqanglardan gapirgan insonlarga qarasanglar, orqada qolib ketasizlar, sizlarni bunday chalg'itib turib o'zi oldiga o'tib oladi. Bunaqalarga e'tibor bermanglar, gapirib, gapirib qolaveradi. Birovni gapi bilan ham ish qilmanglar, o'zingizlarni farosatingizni, ahlilarni ishga solib, keyin ish qilinglar. Biroq bo'lmaydi degan bo'lsa, u inson o'zi qilolmasligi uchun bo'lmaydi deyapti. Lekin u degani siz qilolmaysiz, u shunday degani emas. Shu narsani ham e'tiborga olinglar. Xullas, bugungi audio trening asabiylik haqida ma'lumotlarda kamchiliklar bo'lsa, hammalaringizdan uzr so'rayman. Men ham o'zimning tushunchalarimdan, eshitgan gaplarimga asoslanib sizlarga tushuntirishga harakat qildim. Ya'ni tushkunlikdan xalos bo'lishni bitta yo'li shu Allohdan rozi bo'lish. Endi o'zini sirli texnikalarini treningda beriladi. Iltimos yana g'ibat qilmanglar, menga yana urushib, voy, hadigan treningga taqadi, pulga taqadi demanglar. Buni o'zi treningga qatnashganlar tushunib yetyapti nimaga uni deyotganimni. Sizlar bilan Ifonov Tohirjon bo'ldi. Hammalarga rahmat. Ertagacha xayr.